Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga hozirgi kundagi O'zbekistondagi eng ko'p odamlar, ya'ni orasida, ya'ni savdo qilinayotgan programma, ya'ni Temu programmasida tilni o'zgartirish haqida ma'lumot berib o'tamiz. Do'stlar, ko'p odamlar, masalan, Temudan narsa zakaz qiladi va u yerda xitoy tili bo'lishi mumkin yoki rus tili yoki ingliz tili bo'lishi mumkin. Va u yerda o'zbek tili ham bor. Ko'pchilik mana shu o'zbek tiliga, ya'ni o'tkazishni bilmaydi va mana shu rus tilidagi apisanelarni tushunar yoki tushunmas mahsulotlarini xarid qilib qo'yadi va u Xitoydan kelgandan keyin attang, bekor buni zakaz qilibman deb o'ylanib turadi. Shuning uchun do'stlar, siz ruschani yaxshi bilmasangiz, sizga maslahat o'zbek tiliga o'zgartirib oling. Ya'ni o'zbek tiliga o'zgartirganingizdan keyin u yerda hamma ma'lumotlar o'zbekcha chiqadi va mahsulotlarni olishingiz va uni tushunishingiz va qanday yani shaklda ekanligi sizga aniq ayon bo'ladi. Hozir biz sizlarga Temu programmasini polni o'zbekchaga o'zgartirish haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, do'stlar, yana bir bor eslatib o'taman. Agar siz hozirgi ana ushbu videoni albatta siz kanalga yana obuna bo'lmagani ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni va videomiz sizga manfaatli bo'ladigan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishni va o'zingizda qandaydir yana Temu programmasi bo'yicha savollar tug'iladigan bo'lsa, berishingizni tavsiya etgan bo'lamiz. Endi do'stlar, e'tibor qarating. Mana do'stlar, bu bizning ikkinchi telefonimiz hisoblanadi. Hozir biz sizga bu yerdan Temu programmasida polni o'zbek tiliga tilni o'zgartirishni qanday amalga oshirishni tushuntirib beramiz. Demak, bu yerdan biz Temu programmasini topib olishimiz kerak. Demak, mana topildi. Temu programmasi ochildi. Demak, do'stlar, sizlarda ham xuddi shunday Temu programmasi ochiladi. Hozir bu o'zbek tilida hisoblanadi. Demak, siz uni uchun mana bu yerdagi odamchani rasmini bosasiz. Mana ko'rdingizmi? Mana odamchani siz degan endi bu o'zbek tilida. Demak, odamchani rasmini bosganingizdan keyin mana bu yerda 6 burchakli ključmi endi gaykani rasmi chiqadi. Ya'ni bu nastroykasi hisoblanadi. Demak, nastroykaga kirib, bu yerdan tilni bosib, bu yerda 3 ta til ya'ni yozilgan: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. Demak, siz mana shu yerdan o'zbek tilini ya'ni qo'yib, mahsulotlarni o'zbekcha, ya'ni apisaniyada, ya'ni o'zbekcha tafsilotlarda, xususiyatlarda xarid qilib olishingiz mumkin. Masalan, men kechagi ya'ni qilgan zakazlarim orasida ingliz tilida edi. Shu ingliz tilidagi ya'ni o'sha nimani men yaxshi tushunmaganligim uchun menga boshqa narsa ya'ni kelib qoldi. Ya'ni men o'ylagandek yana narsa kelmadi. Hozir siz o'zbek tilida bu yerdan masalan ana buni ichiga kirishingiz mumkin. Mana bu yerda masalan 4 ta nima qo'ygan, ya'ni 4 ta ko'ylak qo'ygan yoki jemper qo'ygan. Mana shu 4 ta jemper yoki ko'ylakni siz sotib olayotganda 4 ta deb o'ylashingiz mumkin, lekin Xitoydan kelganda 1 ta deb ya'ni bitta deb o'ylab, ular bitta yuboradi. Shuning uchun do'stlar, mana bu yerdagi ya'ni narsani o'zbek tilida o'qiganingiz yaxshi. Demak, ana bu yerda o'qib ko'ramiz. 4 ta to'plam erkaklar uchun yumaloq bo'yli sviter, yamoq o'sha kiyadigan narsa. Demak, 279 ming so'm. Mana shu 4 tasi 279 ming ekan. Masalan, ba'zi videolarda mana shuni 4 ta rasmini qo'yadi, lekin sizga bitta rasmni, bitta ya'ni jemperni yuboradi yoki sviterni. Shuning uchun do'stlar, apisaniyalarni o'qib, bundan tashqari mana bu yerda kommentariyalar bor. Mana bu kommentariyalarni o'sha yaxshigina o'qib, keyin mana bu olishingizni tavsiya etib qolamiz. Kommentariyalar, ya'ni mana bu shu yerda adashmasam. Mana do'stlar, har bir ya'ni o'sha mahsulotning tagida masalan kommentariyalar bo'ladi. Bu odamlar buni yana o'zi sotib oladi va o'zi bu yerda sharh yozib qoldiradi. Masalan, mana bu yerda yozganki, Erakim juda qoniqarli, o'sha to'g'ri keladi deb yozdi. Qaysidir, ya'ni o'sha Zayniddin Zidanlar yoki o'sha nimalar, masalan, ajoyib poyabzal degan. Men bitta narsani sizlarga tavsiya etgan, ya'ni bo'lardimki, Temuda, ya'ni Xitoydan keladigan mahsulotlarda mana shu patinkalarga gap bo'lishi mumkin emas. Sifati juda a'lo darajada hisoblanadi. Do'stlar, men sizlarga ushbu ya'ni Temudan patinkalarni zakaz qilishingizni tavsiya etib yana qilgan bo'lar edim. Demak, mana bu yerda razmerlar yozilgan, razmerlar o'zbek razmerlari bor, xitoy razmerlari bor. Buni ham keyingi videolarda batafsil tushuntirib o'tamiz. O'zbek razmerlari bilan xitoy razmerlari farq qiladi. Masalan, oladigan bo'lsak, do'stlar qaranglar. Mana shu mahsulotni mana shu etikni men Xitoydan zakaz qilganman. Mana
Shu mening oyog'im 43-chi, ya'ni razmer hisoblanadi. Qarang, qanday sifatli, qanday ko'rkam, qanday chiroyli, qanday bir nimaga ya'ni ega bo'lgan, ya'ni patinka hisoblanadi. Mana buni razmerini ko'radigan bo'lsangizlar, 46-chi razmer. A bizda O'zbekistonda 46-chi razmerni kim kiyadi? Bilasizlar o'zi kim kiyishini. Bu 2 metrdan oshib ketgan, oyoqlari ya'ni katta bo'lgan. Buni biz fan tilida akromegaliya, ya'ni kasallikka uchragan insonlar kiyadi deb aytamiz. Shuning uchun do'stlar, mana qaranglar patinkaga. Xitoyda razmerlar bilan O'zbekistonning razmerlari farq qiladi. Shuning uchun razmer tanlayotganda har bir narsani mana bu yerda O'zbek, ya'ni nimasi degan joyi bor. Mana O'zbekiston, bu Xitoy nimalari. Masalan, hozir yana bir nimaga kirib ko'ramiz. Mana kiyimga kirib ko'rsataman men sizlarga. Mana bu kiyimda, mana ana bu yerda standart, ya'ni bu Xitoyniki va mana bu yerda O'zbekistonniki, mana Amerikaning o'lchamlari ham bor. O'zbekistonda bizda ko'pincha ana 52, 54 yoki boshqa narsalar deb yana sotadi razmerlar. Masalan, ko'p erkaklar menga 52 bering, menga 54 bering deb, ya'ni magazinga borib o'ziga kiyimlarni xarid qiladi. Shuning uchun do'stlar, bu narsani e'tiborga qo'ying. Endi do'stlar, agarda sizda qandaydir yana savol tug'iladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozing. Men sizlarga qo'limdan kelgancha, vaqtim ya'ni boricha, ya'ni vaqtimdan yana kelib chiqqancha yana sizlarga javob berishga harakat qilaman. Bundan tashqari, siz yana qaytarib o'taman. Agarda kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni tavsiya etaman, chunki keyingi ya'ni videolarimiz Temuda ya'ni yangiliklar haqida ya'ni ma'lumot berib o'taman. Sizlarga qanday qilib 20% kupon olishni, ya'ni 20% kupon degani bu, siz qandaydir mahsulot, masalan 1 millionlik mahsulot xarid qilsangiz, mana shu 1 millionlik ya'ni mahsulotga 20% kupon yoki chegirma beradi. Mana shu chegirmani sizlarga qanday ya'ni olish tartibini o'rgatib o'taman do'stlar. Bu 20% chegirma ham sizga masalan 1 million bo'ladigan bo'lsa, shuni ya'ni 20% 200 ming bo'ladi. Ya'ni 1 million 200 ming ayirib tashlasangiz qancha bo'ladi do'stlar? Shuni ham kommentariyada yozib qoldiring, agarda ya'ni to'g'ri, ya'ni topgan bo'lsangiz. Shunday qilib do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling do'stlar.